Yo, barchaga salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan Instagram blogini ikkinchi qism. Men bu to'da bugun biz 3 ta to'dani yedirdim. Men bu joylarimiz ko'p, lekin ikkinchi bolani haligacha o'rganmayman. Mayli, bu biza mana shu rekord qo'yib bo'ldik. Men bu yerdan ancha narsalarni oldim va ikkitalilarga olib qo'yib chiqishim kerak. Hop, nimaga desanglar, bizani hozir sekin-sekin sandiqlarni ochamiz. Video boshlanguncha faqat inimda turdim, nima desalar, chunki to'dalar bilan urushib janjalli hambali qilib o'tirdim. Mana bitta hozir 3 ta bo'lishi kerak. Qanday bitta? 3 ta. Yo'q, hozir biz mana buni olamiz. Keyin undan keyin obunachilar like bosinglar, podpisa bosinglar. Biz ikkitadan olamiz, keyin mana bu 30 ta daraxt. Oh my god. Qanchadan olib kelaman? Baribir bizlar keyingi bolaga o'qim yo'q-u. Qayoqqa keyingi bola? Uni ko'ra daraxt chopib kuchayib o'tirganmiz. O'sha kichkina daraxtlar barini ketkazdim. Men o'zim yonimdagi, inim yonidagini qornim och. Boshlarni qorin ochishlar. Bosh daraxt chopib bo'lib sirazi quyon o'lim. Ana. Hech kerak bo'ldi. Ana. Nima bo'lsa bo'lsin, lekin tashlayman buni. 1-2 ovqatni olamiz. What the fuck? 4-5 ta yana bitta. Atrofimda turli quyon go'shtlarini, junlarini, bunlari. Bittasini yeb olamiz. Voy! Oh my god, let's go obunachilar. Like bosinglar, podpisa bosinglar. Bizning maqsadimiz 50 ta bo'lish. Bu akkauntim Roblox akkauntim. Roblox akkauntim ekan. Like bosasizlar degan umiddaman, chunki tezroq ovqat yeyishim kerak. Bugun to'da kelmasa kerak, har bir kunda kelyapti to'da. 42 kun obunachilar, xudo xohlasa 100 kunga harakat obunachilar. Men o'zi IDM bor, men bu yerga kirib olsam bo'ladi, to'da kelgan payt. Bunday kirib olaman, o'zim ham buzib ham bo'ladi. Yavaş, bir ID paydo bo'ldi. Buni olamiz. Buni to'da kelgan payt shart o'zim bekitib olaman. Bunday qilib o'zimga shunaqa qilib bekitib olaman. Keyin bo'ldi, juda ertasiga ochaman. Nu, qani ovqatim? Ey bolaga ovqat yo'q, qornim ochim bacham. Ha, bizani ham qornimiz och. Chidashga to'g'ri keladi. Chunki man seni boqolmayman, o'zingni o'zing boqishing kerak. Deymiz-da, lekin o'zimiz ovqatlarni yeymiz, mazza qilib nyam nyam nyam. 12 ta sразу solamiz. Bitta solib qo'ysak. What the fuck? Oh my god, 12 talik paydo bo'ldi. Nu, qaranglar obunachilar. Bizga faqat shuni olib turib o'rashimiz kerak. Nu, o'rayman. 7 11 7 11. Bir-birini ko'zini, bir-birini loli. Qamat mat mat qamat mat mat qamat mat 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 mat. 48 kun. Obunachilar, tabriklayman sizlar. 48 kun. Chunki har 5 kundan qo'shiladi. Obunachilar like bosinglar, podpisa bosinglar. Bizning maqsadimizda mana shu bo'lish edi. Sanik aytib qo'y. Gapir. Hello. Hello, barchaga salom do'stlar. Bugun videomizda выживание o'ynaymiz. Mana shuni 50 ta qilinglar, keyin sizlarni kuldiradigan paytim ham keladi. Akkauntida nima video chiqarmayapsizlar? Man oldin bitta butvachalarimiz olyapti. Shuda. Asadbek degan qarindoshlarimiz oldi. Endi eshitsa tushunmadim. Kim olgan bo'lsa ham xullas teshib chiqsin. Bo'ladi mana bu. Obunachilar, like bosinglar. Like bossanglar hammanglarni kuldiradigan paytim ham keladi. Ana akkauntiga ham kiramiz. Yangi akkaunt qilaman. Obunachilar, barchalarga rahmat. Nega desanglar, chunki men sizlarga o'tgan videoda ham aytdim. Ну, nimaga desanglar? Chunki sizlar meni narko akkauntimni nima qilib berdinglar? 61 ta. 61 ta obunachilar. Thank you, thank you so, thank you so. Barchalarga rahmat. 47 ta, bitta, let's go, let's go. Oh my god, 1 2 bo'ldi. Mana shu kerak xolos. Buni o'zimiz bilan olib ketamiz. Ya, yo'la. Mayli. Bizga baribir 48. Bunday qo'yamiz. Obunachilar like bosinglar, tezroq bo'linglar, men kutyapman, 4 ta keladi. 4 ta, 4 ta, 4 ta. Bundoq turib keyin mana shundoq o'raygan. Kommentariyga yozinglar, men o'radim mana shu. Yana ikkinchi marta, to'rtinchi marta o'rashim. Robloxga kirib kelganimdan beri to'rtinchi marta o'rashim. Bugun to'da keladi, tiniq va aniq. Chunki men sezib turibman. Nega bo'ron bo'lyapti? Obunachilar, mana shuncha qildim. Nechta bilan to'xtalar. Mana ana to'da. Bekindu. Bekindu. O'ldirishga 15 kishi o'ldirishi kerak. O'ldira olmayman, vaqtim bor. Lekin ko'rib turgani chiqishgan bo'laveradi. Qancha nechta pul ekan obunachilar ko'rsin. Menimcha 4 ta 5 ta kommunatorlar keladi desam bu yerda. 1 2 3 4 ta 4 ta. Chiqsammikin, chiqmasammikin? Ertaga chiqaman, ertaga kun ko'payadi. O'shanda obunachilar to'dan bemalol o'zimizni solamiz ertalabgacha. Let's nechta pul? Qancha narsa odamlar kelgan ekan? 1. What the fuck? Jonlari jon bo'larkan. Nima bu? Obunachilar, nima bo'ldi? Oh my god, obunachilar, bu ikkinchi qism ekan. What the fuck? What the hell? Oldingi narsalar qaranglar. Shuncha narsalar obunachilar hayf bo'ldi, mayli. Unga Pixma seriyani chiqib ketdim, o'zim o'ynadim. Shukur 49 47 kun. Yana 2 kishi qilib o'ynaymiz. Da, obunachilar xullas hammaga xayr. Yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha yana seriallar boshlanadi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar. Qiz bola blogerlar bilan ham xudo xohlasa video olaman. Xullas hammaga xayr.